Texnologiya. Mana, oshna, nima o'zgardi? Mayli, to'xtab turing, nima? Kitobingizni update qilib qo'ying, hozir unfair bo'lyapti. Men дохуя narsa. Lekin bitta komment sifatida qo'shiladida shuncha narsa. O'shada shuncha kommentni men qildim. Ooh. Added. Also, she's publishing book. Chiroqni yoqingchi. Qarang, boshida bizda bunday bo'lgan, endi bunday bo'ldi. Ha, mayli. Balolarga nima kerak? Qaramayapsiz ham. Balolarga nima kerak? Yorug'lik kerak. Ovqatini beramiz mana bu yerda. Havo beradigani, tok kiradigan joyi. Yo, bunda kontekst yo'qmi deyman, oshna. Elektr kamaytirib beradigan. I uploaded. It's already too late. No. Tekshiradigan. You have 3 minutes. Suvni tekshiradigan, suv temperaturasini tekshiradigan. Where did you upload it? Campus. No, you shouldn't upload it. Send it to me. Main I brain. Upload it at once. And bu asosiy Just miyasi send it to me quickly. O'sha narsalarga borayotgan, bu yerda tarqatyapti boshqa joylarga. Mana bizni switchimiz tok berib o'chirayotgan. Bitta taymerimiz bor, lekin ishlamayapti. Yo, taymermi? Ha, tok kamaytirib beradigan ekan. Those documentations should have not been like that. Okay, we make it again, bro. Hey, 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 don't touch me. Make again what? The project?